Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, hurmatli yurtdoshlar. Mana bugun sanamiz 14-noyabr haftaning shanba kuni. Bugun sizlarga pul topar texnikalarimizdan traktorlar hamda prispod borishlarini ko'rsatib o'tamiz. Videomiz yoqsa har doimgidek bir dona like bosib qo'yishni unutmangizlar. Kamchilik va xatoliklar uchun uzr so'raymiz. Texnikangizni sotmoqchi bo'lsangiz yoki reklamaga bermoqchi bo'lsangiz, ekranda ko'rsatilgan hamda opsiyaga ko'rsatib qo'yilgan Telegramga bog'lanib ma'lumot olishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, mana boshlanishga Samarqand viloyatidan Belarus MTZ 80 traktorini ko'rsatib o'tamiz. Traktorimiz 1990-yilda ishlab chiqarilgan, sassenasi zo'r. Balonlar yaxshi holatda, narxini 78 million so'm deb aytib o'tibdi akamiz, kami bor. Ma'lumot olish uchun telefon nomerlari 99-593-8090. Mana shu nomerlarga bog'lanib, akamizdan kerakli ma'lumotni olishingiz mumkin. Do'stlar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Buxoro viloyati Pop tumanidan 3 kolosali Belarus traktorimiz ekan. Traktorimiz 2000-yilda ishlab chiqarilgan, sassenasi zo'r. Balonlari yaxshi holatda ishlab turgan texnika deyapti akamiz. Narxini 50 million so'm deb aytib o'tdi, kami bor. Ma'lumot olish uchun telefon nomerlar 99-922-61-87, mana shu nomerlarga bog'lanib, akamizdan kerakli ma'lumot olishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Qoraqalpog'iston shahri Qanliko'l tumanidan MTZ 50 traktorini ko'rsatib o'tamiz. Traktorimiz 1987-yilda ishlab chiqarilgan, sassenasi zo'r. Ishlashlari yaxshi deb aytamiz, narxini 35 million so'm deb aytib o'tibdi, kami bor. Ma'lumot olish uchun telefon nomer 97-561-09-66, mana shu nomerga bog'lanib, akamizdan barcha kerakli ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Toshkent shahri Olmaliq tumanidan T28 traktorini ko'rsatib o'tamiz. Traktorimiz 1983-yilda ishlab chiqarilgan, sassenasi zo'r. Balonlari ham yaxshi holatda, narxini 28 million so'm deb aytib o'tib aytamiz, kami bor. Ma'lumot olish uchun telefon nomer 99-985-78-99, mana shu nomerlarga bog'lanib, akamizdan barcha kerakli ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Samarqand viloyatidan ko'rib turgan meni traktorimiz 2020-yilda ishlab chiqarilgan, traktorimiz sotiladi debdi akamiz, sassenasi zo'r, holati yangi debdi, narxi 11 ming dollar. Xohlovchilar bo'lsa, telefon nomer oladigan akalarimiz uchun 90-91-80-17, mana shu nomerga bog'lanib, akamizdan kerakli ma'lumotni olib sotib olishingiz mumkin do'stlar. Hurmatli obunachilar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Sirdaryo viloyati Guliston tumanidan ko'rib turgan Belarus traktorimiz sotiladi deb aytamiz. Traktorimiz 1990-yilda ishlab chiqarilgan, sassenasi zo'r. Balonlari ham yaxshi holatda, qo'shimcha telechkasi, puligi hamda chizili bilan birga sotilgan ekamiz. Narxi 85 million so'm, kami bor. Ma'lumot olish uchun telefon nomer 99-616-98-16. Mana shu nomerlarga bog'lanib, akamizdan barcha kerakli ma'lumotni olishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Qashqadaryo viloyati Kitob tumanidan Class Ahos 340 traktori bilan hamda prespod borishkimiz birga sotiladi deyapti akamiz. Prespod borishkimiz 2017-yilda ishlab chiqarilgan, sassenasi zo'r. Traktorimiz esa 2010-yilda ishlab chiqarilgan, buning ham sassenasi juda zo'r. Ikkalasi narxi 25 ming dollar deb aytib o'tibdi akamiz. Oxirgi taqalgan narxi shu dedi. Oladigan akalarimiz uchun telefon nomer 90-015-79-79, mana shu nomerlarga bog'lanib, akamizdan barcha kerakli ma'lumotni olishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Samarqand viloyati Oqdaryo tumanidan
T25 traktorini ko'rsatib o'tamiz. Traktorimiz 1990-yil ishlab chiqarilgan. Holati zo'r, sastenasi juda yaxshi deyapti akamiz. Qo'shimcha tilichkasi bilan birga sotar ekan, narxini 50 million so'm deb aytib o'tibdi. Kami bor. Ma'lumot olish uchun telefon nomer 93-358-4905 mana shu nomerlarga bog'lanib, akamizdan kerakli ma'lumotlar olishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz ham Samarqand viloyati Oqdaryo tumanidan T28 traktorimiz sotiladi deb takamiz. Traktorimiz 1988-yil ishlab chiqarilgan, sastenasi yaxshi yurib turgan texnika deb takamiz. Qo'shimcha chiziqlar hamda tilichkasi bilan birga sotar ekan, narxi 25 million so'm. Qiziqib ko'rgan akalarimiz uchun telefon nomer 97-913-97-27. Mana shu nomerlarga bog'lanib, akamizdan barcha kerakli ma'lumotni olishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Samarqand viloyatidan MTZ-82-1 traktorini ko'rsatib o'tamiz. Traktorimiz 2002-yilda ishlab chiqarilgan, sastenasi zo'r. Motor korobka remont qilingan deyapti, to'rtala baloni yangi, holati yaxshi debdi. Narxi 110 million so'm. Kami bor deyapti. Ma'lumot olish uchun telefon nomer 97-394-92-01. Mana shu nomerlarga bog'lanib, akamizdan barcha kerakli ma'lumotni olishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Qashqadaryo viloyati Mirishkon tumanidan TTZ-100 3 kolosali traktorimiz sotiladi deb aytamiz. Traktorimiz 2006-yil ishlab chiqarilgan, sastenasi zo'r. Balonlari yaxshi holatda, qo'shimcha chiziqlar hamda baranasi hamda paxta bug'da egadigan apparati bilan qo'shimcha yana pritsepi bilan birga sotar ekan, narxi 45 million so'm. Ma'lumot olish uchun telefon nomerlari 99-116-62-17 mana shu nomerlarga bog'lanib, akamizdan barcha kerakli ma'lumotlar olishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Buxoro viloyatidan UMZ traktorini ko'rsatib o'tamiz. Traktorimiz 1975-yil ishlab chiqarilgan, sastenasi juda zo'r. Qo'shimcha pritsep, ker hamda buldozer, yana qo'shimcha ancha narsalar bor ekan. Buni hammasini siz ekranda ko'rib, o'zingiz ko'rib olishingiz mumkin. Narxini 110 million so'm deb aytib o'tibdi. Telefon qilsalaringiz, kelishtirib berar ekan. Ma'lumot olish uchun telefon nomer 97-281-92-94. Qo'shimcha barcha jihozlari shu ekranda rasm bo'lib ko'rinadi. Bemalol ko'rib, tomosha qilib, bog'lanib, akamizdan sotib olishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Namangan viloyatidan T28 traktorini ko'rsatib o'tamiz. Traktorimiz 1989-yil ishlab chiqarilgan, sastenasi zo'r. Balonlari ham yaxshi holatda, narxini 15 million so'm deb aytib o'tibdi akamiz. Kami bor. Ma'lumot olish uchun telefon nomerlar 99-392-64-78. Mana shu nomerlarga bog'lanib, akamizdan barcha kerakli ma'lumotlar olishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Jizzax viloyatidan MTZ-83 kolosali traktorimizni ko'rsatib o'tamiz. Traktorimiz 1998-yil ishlab chiqarilgan, sastenasi yaxshi. Balonlari ham yaxshi holatda, ishlab turgan texnika deb aytamiz. Narxi 50 million so'm. Kami bor. Ma'lumot olish uchun telefon nomer 99-357-14-13. Mana shu nomerlarga bog'lanib, akamizdan barcha kerakli ma'lumotlar olishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Navoiy shahri Qiziltepa tumanidan Class Orion traktorini ko'rsatib o'tamiz. Traktorimiz 2013-yil ishlab chiqarilgan, sastenasi juda zo'r, balonlari yaxshi holatda. Narxini 350 million so'm deb aytib o'tibdi akamiz. Kami bor. Ma'lumot olish uchun telefon nomer 91-249-96-96.
mana shu nomerlarga bog'lanib, akamizdan barcha kerakli ma'lumotlar olishingiz mumkin. Traktorimizning ishlagan soati 7641 soat ishlagan. Hurmatli obunachilar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Qashqadaryo viloyati Kitob tumanidan press podborchikimizni ko'rsatib o'tamiz. Press podborchikimiz 2019 yilda ishlab chiqarilgan, stansiyasi zo'r. Bir sezon ishlagan deyapti akamiz. Narxini 9000 dollar deb aytib o'tibdi, kami bor. Ma'lumot olish uchun telefon nomer 97-384-67-78. Mana shu nomerga bog'lanib, akamizdan barcha kerakli ma'lumotlar olishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Jizzax viloyati Zarbdor tumanidan press podborchik Class Marketing 55 apparatini ko'rsatib o'tamiz. Press podborchikimiz 2013 yilda ishlab chiqarilgan, sasenasi juda zo'r. Aybi yo'q, deyapti akamiz. Ishlab turgan texnika narxini 83 million so'm deb aytib o'tibdi. Kami bor. Ma'lumot olish uchun telefon nomer 94-571-0018. Mana shu telefon nomeri orqali bog'lanib, akamizdan barcha kerakli ma'lumotni olishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, keyin ko'rsatib o'tadigan press podborchikimiz Namangan viloyatidan New Holland press podborchiki 2013 yilda ishlab chiqarilgan, sasenasi juda zo'r. Ishlab turgan texnika deb takamiz, narxini 8500 dollar deb aytib o'tibdi. Ma'lumot olish uchun telefon nomer 99-997-99-35. Mana shu telefon nomeri orqali akamizdan barcha kerakli ma'lumotlar olishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Qoraqalpog'iston Amudaryo tumanidan T28 traktorimiz bilan drabelka qo'shib beriladi. Traktorimiz 1989 yilda ishlab chiqarilgan, sasenasi zo'r. Ishlab turgan texnika deb takamiz, qo'shimcha drabelka hamda chizil bilan birga sotar ekan, narxi 30 million so'm. Ma'lumot olish uchun telefon nomer 94-597-41-11. Mana shu nomerlarga bog'lanib, akamizdan barcha kerakli ma'lumotlar olishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, keyin ko'rsatib o'tadigan texnikamiz Surxondaryo viloyati Sho'rchi tumanidan UMZ traktorimiz hamda press podborchikini ko'rsatib o'tamiz. Traktorimiz 1991 yilda ishlab chiqarilgan, sasenasi juda zo'r. Ikkalasining narxi 105 million so'm deb aytib o'tibdi. Aybi yo'q, ikkalasi ham yaxshi holatda debdi. Barterga ham kelishamiz debdi. Ma'lumot olish uchun telefon nomer 99-664-40-94. Mana shu nomerlarga bog'lanib, akamizdan barcha kerakli ma'lumotlar olishingiz mumkin, do'stlar. Do'stlar, bugungi videorolikimiz o'z nihoyasiga yetdi. Kamchilik va xatoliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Texnikangizni sotmoqchi bo'lsangiz yoki reklamaga bermoqchi bo'lsangiz, opsiyonda ko'rsatilgan Telegramga bog'lanib, kerakli ma'lumotlar olishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ko'rishuncha sog' bo'ling deya xayrlashib qolamiz.